İçki İşler Vazirligi joriy yilning 1-may kunidan 1-iyun kuniga qadar barcha ichki ishlar organlarida vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz shiori ostida ma'naviyat oyligi o'tkazilishini e'lon qiladi. Oylik doirasida hisobot yig'ilishlari, kitobxonlik, teatr va kino, madaniy tadbirlar va ma'naviyat marshruti hamda intellektual haftaliklari, kitob taqdimotlari va yarmarkalari, xotira turnirlari, uch avlod uchrashuvlari, sport musobaqalari, konsert dasturlari shuningdek nufuzli gazeta va jurnallar tahririyati bilan memorandumlar imzolash, adabiy uchrashuvlar o'tkazish, yosh kitobxon, zukko kitobxon, kodeks bilimdoni, namunali oila, zakovat kabi turli tanlov va intellektual o'yinlar o'tkazilishi rejalashtirilgan. İçki İşler Vazirligi barcha içki işler organlari xodimlarini ma'naviyat oyligida faol ishtirok etishga chorlaydi.